Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Abdulqodir bilan bog'landikmi? Ha? Salomatmisiz? Rahmat. Xudoga shukr. Biz sizga ayni damda dilimdagi maktubimni hasdan qo'ng'iroq qilmoqdamiz. Boshlovchi Isroil bo'laman. Tushunmadim. Gapingizni qaytaring. Biz sizga ayni damda dilimdagi maktubimni hasdan qo'ng'iroq qilmoqdamiz. Boshlovchi Isroil bo'laman. Xo'p. Tug'ilgan kuningiz munosabati bilan yetkazilishi kerak bo'lgan tabrik xatimiz bor. Nima deb o'ylaysiz ushbu tabriknomani sizga yaqinlaringizdan kim yo'llayotgan bo'lishi mumkin? Menimcha siz bilan ertalab gaplashgandik. Yo'q, adashdingiz. Bo'lishi mumkin. Singillar bo'lishi mumkin. Yaqinlarimdan. Ushbu tabriknomani sizga ukalaringiz Said Ikrom aka, Said Kamol aka, Said Jalol aka, Shahobiddin akalar, Abduvohid aka, singillaringiz Habibaxon, Masturaxon, Matlubaxon, Fotimaxon opalar, barcha yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz nomidan mehribon singlingiz Sohibaxon opa yo'llayaptilar. Rahmat. Hammalariga rahmat. Sizga ham rahmat. Agar ruxsat bersangiz, ular yo'llayotgan dilizxonlarni o'qib eshittirsam maylimi? Mayli. Assalomu alaykum, mening mehribon akajonim. Bugungi tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Sizga avvalambor sog'lik, salomatlik tilayman. Meni va barcha yaqinlarimiz baxtiga doimo sog' bo'lib yuring. Mehribonim, qadrligim akajonim. Garchi o'zingizga ko'p aytmasam-da, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Vaqtimizga har doim sog' va salomat bo'lib yuring. Qadrligim akajonim, sizni bilmay xafa qilib qo'ygan bo'lsam, meni kechiring. Agar vaqtida hayot yo'llarida yelkadoshi bo'la olmagan bo'lsam, mendan ranjimang. Siz mening sabrligimsiz, qadrligimsiz, o'zimning mehribonimsiz. Har doim Allohimning panohida bo'ling. Hamisha shunday ko'rkam, mehribon bo'lib, vaqtimizga qonib yashang. Baxtimga har doim sog' va salomat bo'ling. Akajon, ilohim Allohim sizga ikki dunyoning savob, saodati, rohat va farog'atini bersin. Kelajakda Baytullohlariga bir necha marotaba borishlik, Allohimning uylarida qayta namoz o'qishlik nasib ro'za aylasin. Akajon, men sizni juda ham yaxshi ko'raman, dunyolarcha yaxshi ko'raman. Hayot o'zi oliy bir hakam, tirik jon bor, tugamaydi kam. Shukr Tangrim yolg'iz qo'ymading, yonimda bor qadrdon akam. Yodimda dur bo'ladik chog'im, o'ynab o'sgan ul go'zal bog'im. Hozir esa suyangan tog'im, yonimda bor qadrdon akam. Havas qilib yuraman doim, sizni sevar qancha guloyim. Panohingda asra Xudoyim, yonimda bor qadrdon akam. Yovlardan men sira qo'rqmasman, yoningizda arslon yo'lbarsman. Bo'lmasa gar oddiy bir xasman, yonimda bor qadrdon akam. Aytar so'zi men uchun o'gat, qo'llab turar meni u hardam. Ismiga mos haqiqiy yigit, yonimda bor qadrdon akam deyish. Bu ajoyib she'rni ham taqdim etishimizni so'rab qolganlar. Rahmat. Oila a'zolaringizga yo'llamoqchi bo'lgan dilizxon. Men ularni har biri bilan alohida gaplashaman, Xudo xolasa. Rahmat deyman. Otajon, yana bir bor sizni Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Ilohim umringiz uzoq, rizqingiz baland bo'lsin, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Onajonim, oy yuzidan uzilgan nursan o'zing. Toza mehrim taftlardan ochilgan gulsan o'zing. Meni
deya jon xalagim, jon saragim munisim, yonimda tur, kaftimda tur, jonimda turgin o'zing. Onam menga tashlab ketgan yolg'iz yodgorim singlim, yaxshiyam bu tor dunyoda yonimda sen bor singlim, yaxshiyam bu tor dunyoda yonimda sen bor singlim. Akam bor-ku dedim nazik, ko'nglimni og'ritsalar, yoningizga chopdim haqli, yonohaq ranjitsalar, yolg'izgina ishonganim, suyanganim qalqonim, qaddingizni ko'rsam bo'ldi, dildagi dardim ketar. Shukr shunday yelka berdi, beminnat suyanganim, bu dunyoda hech tengi yo'q, mehribon akam meni, mehribon akam meni. Sendan topdim men onamning tabarruk izlarini, yo'qlab bordim sog'inganda chiroyli yuzlarini. O'pkam to'lib, ko'nglim to'lib, yashirdim ko'z yoshimni, ovozlaring eslatganda onamning so'zlarini. Onam menga tashlab ketgan yolg'iz yodgorim singlim, yaxshiyam bu tor dunyoda yonimda sen bor singlim, yaxshiyam bu tor dunyoda yonimda sen bor singlim. Yolboraman jonim akam, baxtimga omon bo'ling, bek yigitsiz beklarga xos, kun ko'ring davron suring. Meni sizdan boshqa axir kimim bordur dunyoda, yarim ko'nglim butun qilib doim boshimda turing. Shukr shunday yelka berdi, beminnat suyanganim, bu dunyoda hech tengi yo'q, qadrdon akam meni, qadrdon akam meni. Mehribon singlim meni.